Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun sizlar bilan sotsiologiya darsidan navbatdagi video darsimizni boshlaymiz. Bugungi o'tiladigan mavzumiz jamiyat yaxlit tizim sifatida. Ko'rib chiqadigan asosiy rejalarimiz quyidagilardan iborat. Jamiyat va ijtimoiy tizim tushunchalari. Sotsiologiyada jamiyatning tuzilishi va tarkib masalalari. Hozirgi kun jamiyatining ko'rinishlari va nihoyat to'rtinchisi jamiyat tizimlari, fuqarolik jamiyati. Biz bilamizki, sotsiologiya fani G'arbiy Yevropada paydo bo'lgan jamiyatni o'rganuvchi eng ommabop fanlardan biri bo'lib hisoblanib, u jamiyatni keskin va muttasil tahlil qilib borish, jamiyatdagi muammolarni hal qilish hamda bugungi kunning global muammolariga jamiyatni turib beruvchi strukturalarni yaratish bo'yicha muhim omil bo'lib xizmat qiladi. Demak, biz keyingi bosqichga o'tamiz. Sotsiologiya, ya'ni lotincha jamiyat, logis bilim, ta'limot, jamiyat haqidagi ta'limot degan ma'lumotlarni berib o'tadi. Jamiyat bir butun tizim hisoblangan. Jamiyat haqidagi ayrim ijtimoiy tartiblar, jarayonlar, ijtimoiy guruhlar, shaxs va jamiyat munosabatlari to'g'risidagi fandir. Sotsiologiya ilmiy usullar yordamida hosil qilingan empirik, ya'ni tajribaga asoslangan bilimlar, ma'lumotlarga tayanib umumlashma, xulosalar chiqaradi. Shu tufayli jamiyatning rivojlanishi modellashtirishni ilmiy asoslar beradi. Sotsiologiya muammolarni jamiyatning butun bir yaxlit tizimi, sinflar, sotsial guruhlar, stratifikatsion jarayonlar va davlat boshqaruvidan kelib chiqqan holda uni quyidagi ilmiy asoslarda o'rganib chiqadi. Sotsiologiya quyidagi turlar va sohalarga bo'linadi. Ya'ni biz biladigan jamiyatlar plural xarakterga ega va ulardagi jarayonlar quyidagilarni keltirib o'tadi. Masalan, gender sotsiologiyasi. Bu gender sotsiologiyasi jamiyatdagi barcha muammolarni, ya'ni jinslar o'rtasidagi tafovutlarni hurmat qilinish darajasi, jinslar o'rtasidagi munosabatlarning siyosiy, huquqiy istiqbollari va ularning tengliklari, ayollar va erkaklar, qizlar va yigitlar, keksalar, bolalar o'rtasidagi jinsiy tajovuzlarni, ya'ni ularni stratifikativ buzilishlarni oldini olish uchun gender sotsiologiyasi fani qo'llaniladi. Sotsiologiyada matematik uslublar, metasotsiologiyalarga bo'linadi. Ya'ni ularning eng yaxshilaridan biri shahar sotsiologiyasi. Shahar sotsiologiyasi bu fanda shunday narsani ko'rsatadiki, ya'ni shaharlashuv, urbanizatsiya jarayonlari va ruralizatsiya jarayonlarini bir-biriga mutanosib holda tushuntirib beradi. Ya'ni bilamizki, dunyo rivojlanib borayotgan ekan, jamiyatlar turli xil bosqichlarga bo'linadi. Masalan, rivojlanayotgan agrar jamiyatlar, postindustrial, industrial jamiyatlarga bo'linadi. Bu tizimlarni o'rganish uchun esa shaharsozlik sotsiologiyasi muhim omil bo'lib xizmat qiladi. Keyingi slaydimizda sotsiologiyada maxsus tarmoq yo'nalishlari aytdik. Sotsiologiyani asosiy 3 ta tarmoqqa bo'linadi. Umuman sotsiologiyani o'rganish tarmoqlari ko'p, ular juda plural. Keng tarqalgan eng ommabop 3 tasi bular quyidagicha, ya'ni deviant xulq-atvor sotsiologiyasi. Bu sotsiologiya jamiyatdagi insonlarni, ya'ni ularning xulq-atvorlari, jamiyatga bo'ladigan munosabatlar nazariyalar ilgari suriladi. Ikkinchisi shahar sotsiologiyasi, biz bunga hozirgina to'xtalib o'tdik. Uchinchisi esa industrial sotsiologiya. Industrial sotsiologiyaning asosiy mazmuni bu industriallashgan, ya'ni to'laqonli rivojlangan jamiyatlarni o'rganadigan sotsiologiya. Chunki bunga asosiy ehtiyoj rivojlangan jamiyatlarda muammolarga juda ko'p munosabatlar, ya'ni duch kelinadi. Bu esa o'z navbatida ularga alohida ilmiy nazariy faktlar va ularga asoslangan boshqaruv usulini talab etadi.